Yurtimizda shu kunlarda noqulay ob-havo sharoiti sababli avtomashinalarda harakatlanish bir muncha qiyinlashdi. Bu haydovchilardan yanada e'tiborli bo'lishni talab etadi. Ammo ayrim uchar haydovchilarning ravon yo'llarida ham qoidalarga amal qilmasligi natijasida ko'ngilsiz hodisalar ro'y bermoqda. Xususan Qoraqalpog'istonda ham qoidalarga mas'uliyatsiz qaragan haydovchi sabab 3 kishi hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Ellikqal'a tumanining Paxtachi ovul fuqarolar yig'ini hududidan o'tadigan avtomagistral yo'lda Matiz markali avtomashina Samarqand viloyatidan Qo'ng'irot tumaniga yo'l olgan Howo yuk tashish avtomashinasi oldiga qarama-qarshi tomonga chiqib ketgan. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, Matiz avtomashinasi yuqori tezlikda bo'lgan va boshqaruvni yo'qotgan. Natijada Matiz avtomashinasi haydovchisi va uning yonida o'tirgan yo'lovchi o'rnida hayotdan ko'z yumgan. Orqa o'rliqda o'tirgan 3-chi yo'lovchi esa tuman shifoxonasida o'ziga kelmasdan vafot etgan. Bu tarafdan Matiz katta tezlikda keldi-da, shu kelib yonimga kelib 2 metrla qolgan paytda reski vurilib oldimdan kelib urildi-da. Tormoz bosdim. Bu katta mashina yuki bor. Sudralib keldi-da, 2-3 metr sudralib keldi-da, Matiz aylanib chiqib ketdi-da yo'ldan. Keyin tushdik. Yordam qilamiz desak, uji kech bo'lib qolgan ekan. Mazkur voqea yuzasidan tekshiruv surishtiruv ishlari olib borilyapti. Amina Qurbonyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.